Assalomu alaykum. Muammo va yechim ko'rsatuvi yana efirda. Bugungi ko'rsatuvni Toshkent viloyati Bekobod tumanidan tayyorlashni rejalashtirdik. Bizni kuzatishda davom eting. Yo'limiz olis bo'lganligi sababli borayotgan manzilimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Bekobod tumani Toshkent viloyatining janubiy hududlaridan biri hisoblanadi. Qurama tog' yon bag'irlarida joylashgan mazkur hududning janubiy qismi Tojikiston Respublikasiga chegaradosh. Bugungi kunda Bekobod tumanida 48 ta mahalla mavjud bo'lib, aholisi 160 mingga yaqin. Xalqimiz turmush tarzi yildan yilga farovonlashib bormoqda. Hozirgi kunda yurtimiz chinakam bunyodkorlik maydoniga aylangan. Agarda poytaxtdan viloyatlar bo'ylab safarga chiqsangiz, zamonaviy uslubda qad ko'targan qator bino va uylarga ko'zingiz tushadi. Bekobod tumanini bejiz shamollar maskani deb atashmas ekan. Safarimiz davomida haqiqatan ham hududda kuchli shamol esishining guvohi bo'ldik. Barchamizni o'ziga maftun etgan yana bir narsa hududning janubida joylashgan qurama tog' tizmalaridir. Mana nihoyat Bekobod tumani markazi Zafar qo'rg'oniga ham yetib keldik. Bu yerda bizni mahalla xayriya jamoat fondi raisi Tohir aka kutib turibdilar. Ularni suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum Tohir aka. Alaykum assalom Gulmiraxon, yaxshi yetib keldingmi? Rahmat, yaxshi yetib keldik. Tohir aka, albatta hamma joyda ham muammolar bor va mana shu tumandagi mahallalardagi muammolar qanday yechim topmoqda? Albatta, hayot bor ekanki, muammodan iborat bo'ladi. Muammolarni yechish esa o'sha bizda tumanimizda tuman hokimligi qolaversa, tumandagi 150 ming aholiga xizmat ko'rsatuvchi 48 ta mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan amalga oshirilmoqda. Prezidentimiz tomonidan qo'yilayotgan talablarni bajarish maqsadida joylarida tadbirkorlikni rivojlantirishga katta e'tibor qaratganmiz. Tumanimizda xizmat ko'rsatayotgan mahallalarda tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchilarga keng yo'l ochish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirilmoqda. Demak, tadbirkorlikning rivojlanishi natijasida aholi muqim ish bilan ta'minlanyapti. Hozirgi kunda tadbirkorlikni turlari juda ko'p bizning tumanimizda faoliyat ko'rsatayotgan. Bu qishloq xo'jaligida asalarichilik deysizmi, chorvachilik deysizmi, dehqon xo'jaligi, bundan tashqari bu shahrimizda qandolatchilik bilan shug'ullanuvchilar, tikuvchilik, xullas hozirgi kunda fuqarolar o'zini haq-huquqlarini tushunib yetishdi va bu bo'yicha butun hayot jabhalarida xizmat ko'rsatishyapti. Gulmiraxon, hozirgi gaplarini isboti uchun sizni o'sha joyga olib borib, o'zingiz ham ko'rsangiz, ular bilan suhbat qursangiz, maqsadga muvofiq bo'lardi. Juda soz jarayon bilan tanishamiz. Marhamat. Maskanda istiqomat qilayotgan aholi bir-biri bilan qadrdon. Chunki ular uzoq yillar davomida hamjihatlikda baxtli hayot kechirib kelishmoqda. Mahalla fuqarolar yig'ini raisining yutug'i uning mohir boshqaruvchanligida, zukkoligi, uzoqni oldindan ko'ra olishida, yana aholining farovon turmushi uchun doimo qayg'uradigan inson bo'lishidadir. Quvonarlisi shundaki, mazkur mahalla fuqarolari o'z mahallasi raisida shunday fazilatlarni ko'ra olishgan. Bugun qaysi ko'chani ko'rdilaring, nechta xonadonni o'rgandilaring? Dehqonobod ko'chasida ko'cha boshi bilan yurib 32 ta xonadonni o'rgandik. Buni juda tezlatish kerak, imkon qadar tezroq tugatish kerak. Hali oldimizda yana bir qancha ishlar turibdi, ularni hammasiga ulgurishimiz kerak. Kelinglar, xonimlar, kelinglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Kelinglar, yaxshimisizlar. Gulmiraxon sohib aka, shu bizda eng tajribali mahalla raislarimizdan O'zbekobod mahalla fuqarolar yig'ini raisi hisoblanadilar. Okay. Kelinglar, marhamat, o'tiringlar. Sahob aka, biz Bekobod tumanida aholining yashash tarzi, ularning muammolari qay tarzda o'z yechimini topayotgani bilan tanishishga kelgandik va bu muammolar sizning mahallangizda qanday yechim topyapti? Mahallamizda 4435 ta fuqaro bo'lib 720 ta xonadon bor. Hozir mana sizlar kelganda aynan shu masala bo'yicha
suhbatlashayotgandik. Mana maslahatchimiz bilan hozirgi kunda xonadonlarni o'rganish, xonadonlarning muammolarini o'rganish ishlari bilan bandmiz. Bizi mahallamızda hazır keng tadbirkorlikni keng rivojlantirish ishlari bilan asosan shug'ullanyapmiz. Mana mahallamızda hozirgi kunda Usta Qodir servis nomli tikuv sexi yaratildi. Hozirgi yerda shu mahallamızda ishsiz ayollardan 35-40 nafari ish bilan ta'minlandi. Bir necha xonadonlarda issiqxonalar barpo qilindi. Limon, mandarin, undan tashqari pomidor, bodringlar yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Mahallamizda aholisi mehnatkash xalq, mehnatdan qochmaydi. Xalqimiz juda mehnatkash, davlatimiz tomonidan shu berilayotgan har qanday imkoniyatdan unumli foydalanishga harakat qilyapti. Mana o'tgan 2017-yilda berilgan davlatimiz tomonidan berilgan mikrokreditlardan olib ko'p xonadonlarimizda qoramol boqish bilan shug'ullanyapti. Ba'zi xonadonlarimizda mayda chorva mollari, ya'ni qo'y, echki boqishlar yo'lga qo'yildi. Endi bularni sanab o'tsak, mahallamizda bir qator bunaqangi tadbirkorlar juda ko'p. Agar joyiz topsalaring borib joylarda ko'rsak yanada yaxshi bo'lardi. Albatta, unday bo'lsa, joylarda faoliyat olib borayotgan tadbirkorlar, ish bilan ta'minlangan aholining fikrlari bilan ham tanishsak va ular o'z muammolarini qanday yechimini topganini bir suhbat orqali bilsak. Qarang, marhamat, ketdik. Albatta, yurtimizning har bir tumanida muammolar yechimini topishga harakat qilinmoqda. Joylarda tadbirkor va ishbilarmonlarning ko'p bo'lishi aholi turmush darajasining yaxshilanishi uchun omildir. Tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan inson avvalo foyda topish ilinjida bo'ladi. Bugun Bekobod tumanida faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlar ichki bozorga mahsulot yetkazib berish bilan bir qatorda uni eksport qilishga ham erishganligi quvonarli hol. Mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli bizning hududimizda joylashgan Usta Qodir servis nomli tikuv sexi. Bu sexning ochilishi bundan bir yil muqaddam oldin mana tadbirkor yigitimiz Nazarov Ilyorjon tadbirkorlik qilish fikri bilan mana shu yerda shunday tikuv sexi ochib, mahallamizdagi yosh ayollar, qizlarni, ishsiz ayollar, qizlarni bilan ta'minlash maqsadi borligini bildirgan. Elyor aka, tadbirkorlikning ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, mas'uliyatli tomonlari bor. Siz tadbirkor bo'lish uchun ishni nimadan boshlagansiz? Gulmiroxon, to'g'ri aytdingiz, bu tadbirkorlikni boshlashda o'ziga yarasha qiyinchiliklari, mashaqqatlari juda ko'p. Biz dastlab ushbu korxonani tashkil qilishda 1 yil muqaddam mahallamizdagi bo'sh turgan obyektni nol balansda xarid qilib oldik, tender savdolar orqali. Hozirda 1 yil davomida shu korxonada 40 nafar shu mahallani ayol-qizlar ish bilan band. Faoliyatni boshlashimizda dastlab o'zimizni Bekobod tuman Zafar filiali Xalq bankidan 200 millionlik kredit dastlab olib, ushbu faoliyat turini boshladik. Dastlab ishni boshlashimizda 20 nafar ayol-qizlar bilan boshladik. Hozirgi kunga kelib ishchilar soni 40 nafarga yetdi. Ushbu kreditni kreditni yo'naltirganimiz sababi hammasini dastgohlar sotib oldik. Hozirda 40 nafar ayol-qizlar ish bilan band. Ushbu korxonada ishlayotgan dastgohlar zamonaviy, hamma qulayliklarga ega oxirgi modellar. Hozirgi paytda bu korxonada qanday mahsulotlar ishlab chiqarilmoqda? Hozirgi kunda korxonamizda ayollar, yosh bolalar, erkaklar uchun kiyim-boshlar tikamiz. Bu usul bizda konveyer usulida
tartib joriy qilingan, shu asosida qizlarimiz ishlaydi. Hozirgi kunda ishlab chiqarilayotgan mahsulotning sifati yaxshiligi uchun ichki bozorni ta'minlash bilan birga yana xorij davlatlariga ham eksport qilinyapti-kana? Shu haqida ham aytib o'tsangiz. Gulmiroxon, to'g'ri aytdingiz. Biz Tojikistonda bo'lib o'tgan xalqaro ko'rgazma ko'rgazmada qatnashib, u yerda eksport shartnomasi imzoladik va shu shartnoma asosida biz hozirgi kunda asosan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni xorijga eksport qilyapmiz. Ichki bozor bilan birgalikda biz tashqi bozorga ham o'z mahsulotlarimizni eksport qilyapmiz. Tojikiston Respublikasida bo'lib o'tgan ko'rgazma davomida biz 200 ming dollarga shartnoma imzoladik. Hozirgi kunda o'zimizning imkoniyatlardan kelib chiqib, o'sha joylarda o'zimizda imkoniyat bor ekan, undan ham ko'p 400 ming, 500 ming dollarga shartnoma tuzish imkoniyati ham mavjud ekan. Chunki bizda barcha imkoniyatlar yetarli. Ishchilar soni hamma tomondan imkoniyatlarimiz yetarli ekan. Elyor aka, bu yerda ishlayotgan ishchilarga qanday sharoitlar yaratilgan? Gulmiroxon, keling, bu haqida bilish menga ham qiziq, ishchilar o'zidan so'raymiz. Bu yerda yaratilgan sharoitlardan mamnunmisiz? Albatta mamnunman. Men masalan, mana shu tikuv sexi ochilgandan boshlab, masalan, hammamiz mana sheriklarim bilan ishli bo'ldik. Bekor o'tirardik, uyimizga yaqin, oilamizga, farzandlarimizga yaqinmiz. Moddiy tarafdan ham ta'minlanganmiz, sharoitlari juda ham yaxshi. Havas qilsa arzugulik korxonamiz bor, sharoitimiz bor. Yozda mavsumga qarab tikamiz. Masalan, erkaklar ko'ynaklari, bolalar kiyimlari, sport kiyimlari, kurtkalar qishlarga, shortiklar. Hammamiz o'zimizni kasbimizni bilamiz. Bittamiz bo'lmay qolsak, bittamiz davom ettirib ketamiz. Xursandmiz albatta bu imtiyozlardan. Biz mana shu jamoa bilan birga yaxshi ish olib boryapmiz. Biz mana ishli, hunarli bo'ldik. Hammamiz bir do'stlar bo'lib, tug'ilgan kunlarda, to'ylarga boramiz. Jamoa hamkasaba bo'lib, hamma joylarda birgamiz. Men qolaversa bolalarimga ham uyimda kiyimlar tikib beryapman, Xudoga shukr. Qo'limda hunarim bo'ldi. Bolalarimga mana kurtkalar tikib berdim qishki mavsumda. Qo'limdan keldi. Ustozlarimga rahmat. Shunchalik ishli qilganiga kattadan katta rahmat aytib qolaman. Bekobod tumanining chekka bir hududida zamon talablariga javob beruvchi korxonaning tashkil etilgani katta bir yutuq. Bu yerda opa-singillarimiz hunar egallab, ish bilan ta'minlashdi. Albatta, bundan mamnun holda biz navbatdagi manzilga yo'l olamiz. Hammangizga rahmat, sizga ham rahmat. Sog' bo'ling. Hozirda qaysi sohaga nazar solmang, ushbu tarmoq banklarning ko'magi bilan yanada rivoj topmoqda. Tumanda bir nechta bank filiali faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Ularda tadbirkor burchagi tashkil qilingani yaxshi samara beryapti. Bu esa yangi ish boshlamoqchi bo'lgan tadbirkor va ishbilarmonlarning sohaga oid bilim va tajribalarini oshirishda hamda biznes rejalarini tashkil qilishda qo'l kelyapti. Gulmiroxon, mana bugun tadbirkorlarimizni ishini rivojlantirish bo'yicha asosiy ishni banklar tashkil etadi. Tumanimizda shu tadbirkorlarga xizmat ko'rsatuvchi ikkita bankimiz bor. Mana shuni agar xohlasangiz, shularda ish faoliyati bilan bir tanishsangiz yaxshi bo'ladi. Juda yaxshi, tanishamiz. Qani, rahmat. Gulmiroxon, Jamshiddagi Xalq banki Zafar filiali boshqaruvchisi. Bugungi kunda tumanimizdagi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha juda katta ishlarni amalga oshirmoqlar. Sizni qiziqtiradigan qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi kunda bank filiali o'zining qancha mijoziga ega? Bugungi kunda 1345 ta mijozimiz bor. 1345 ta mijozimizni shundan 670 ga yaqini kredit olganmiz edi. Bu kreditni olingan 312 tasi yuridik tashkilotlar bo'lib hisoblanadi. Ayniqsa yuridik tashkilotlarni 100 dan ortig'i bu savdo va aylama mablag'lari uchun kredit olgan. Shundan hozirgi kunda
endi bu har bittasiga to'xtaladigan bo'lsak juda ko'p vaqtimiz ketadi. Eng asosiylari qurilish mollari, qurilish sanoat sohasidagi uy-joy qurish uchun yoki bir qurilish materiallarini, mollarini sotish uchun o'zini aylama mablag'ini ko'paytirish maqsadida 500 million so'm kredit olgan. Hozirgi kunda Bekobod tumanimizda mana shu eng katta tadbirkorlarimizdan biri bo'lib hisoblanadi. Undan tashqari, mana shu o'ylab ko'rib, mana shu Bekobod tumanida aholiga yana qanday imkoniyatlar yaratish, aholini kayfiyatini yaxshilash maqsadida o'zimizni Zuhriddin Omad degan bir yuridik tashkilotimiz bor. Ushbu mijozimiz bilan gaplashib, shu Bekobod tumanida eng katta bir to'yxonani qurdik. Bu kreditdan tashqari jismoniy shaxslar agar o'zlarini farzandlarini, sunnat to'ylarini yoki bir nikoh to'ylarini agar nishonlashmoqchi bo'lsa, xuddi shu to'yxonaga kreditlarimizni beramiz. Bu o'z navbatida iste'mol krediti bir turiga kiradi. Bu 3 yilga beriladigan kreditlar juda ham qulay kredit bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari mana shu aholini bandligini ta'minlash, aholini ko'p qavatli, ko'p aholini shu ish bilan ta'minlash maqsadida Usta Qodir servis degan bir yuridik tashkilotimiz bor. O'sha yuridik tashkilotimizga 250 million so'mdan ortiq kredit berdik. Eng qizig'i bu Eloraka degan bir yuridik tashkilotimiz 30 million so'm bilan boshlagan. Birinchi navbatda 30 million so'm kredit olgandi bizdan. Hozirgi kunda bu dastgoh sotib olish uchun, tikuvchilik texnikalarini sotib olish uchun 200 milliondan ortiq kredit oldi. Mana shu kreditni hisobidan 30 dan ortiq ishchilarni, 30 dan ortiq fuqaroni bandligini ta'minlab turibdi. Bu o'z navbatida prezidentimizning hozirgi kunda olib borilayotgan eng asosiy siyosatlardan birini amalga oshirib kelmoqda. Va shu bilan birga yana bir prezidentimizning yaxshi bir qarorlari chiqdiki, arzon dori-darmon mahsulotlarini xalqqa yetishtirish maqsadi. Bu o'sha topshiriqlarini ijrosini ta'minlash uchun Ekonom Farm degan yangi dori-darmon vositalarini ko'p tarmoqli unga hozirgi kunda 145 million so'm kredit ajratildi. Tadbirkorlar uchun hozirgi kunda eng asosiysi bir yaxshi bir kredit yo'nalishi tashkil qilingan bu xalqaro chet el valyutasidagi kreditlarimiz bo'lib hisoblanadi. Bu AQSh dollarida beriladigan kreditimiz. Eng asosiysi Bekobod tumanida chorvachilik rivojlangan tuman bo'lib hisoblanadi, qishloq xo'jaligi rivojlangan. Ushbu tumandagi chorva tashkilotlari bilan gaplashib ko'rib, mana hozirgi kunda har bitta sektor to'rtta sektorga bo'lingan, o'sha sektorlar bizga shu chet eldan olib kelingan nasllı chorva mollarini boqish imkoniyati bor bo'lgan tashkilotlarni bizga taklif etilishyapti. Biz ularga kreditni rasmiylashtirish uchun yordam berib, mana ayrim chorva tashkilotlarimiz bor, hujjatlarni rasmiylashtirishi unchalik tushunishmaydi. Shunga biz nima qilganmiz? Mana bankda tadbirkorlik burchagi bor. O'sha tadbirkorlik burchagida Xalq bankini o'zining xodimlari, kredit mutaxassislari o'zlari biznes loyihalarini tayyorlab berishadi. Biznes loyihalarini, hujjatlarini tayyorlab berishadi. Chunki fermer bo'lib yurgan, o'sha chorva faoliyati bilan shug'ullanib yurgan fuqarolar unchalik hujjatlarga tushunmaydi. Shuning uchun biz ularga o'zimiz yordam beramiz. O'sha sektorni ishi boshlab borishi uchun, sektorni ishi rivojlanishi uchun, aholini tadbirkorligimizni qo'llab-quvvatlash uchun shu o'rinda bu yerda faoliyat olib borayotgan mutaxassislar haqida ham, xodimlar haqida ham aytib o'tsangiz. Har bir tashkilotni rivojlantiradigan, u tashkilotni kuchli barqaror qiladigan bu albatta kadrlar bo'lib hisoblanadi. Mana Markaziy bank o'quv markazlari tomonidan, Xalq banki respublikamiz boshqaruvi tomonidan tashkil etilgan o'quvlar natijasida juda ham kuchli mutaxassislarimiz yetishtirib chiqarilgan. O'qib kelib, hammasi o'zini sohasini juda yaxshi biladigan yetuk mutaxassis bo'lib berishgan. Endi hozir shunaqangi bir tizim qilinganki, mana oliy ma'lumotli xodimlar har biri xizmat pilla poyonasiga
yuqori ko'tarilish uchun intiladigan, o'z ustida ishlaydigan, mehnat qilib, shijoatli xalq uchun ishlayman deyotganda biz ko'taramiz. Va xuddi shunaqa kadrlar bilan ishlaymiz biz. Tog' yon bag'rida boychechaklar ochiladi. Daraxtlar kurtak chiqaradi. Ayniqsa qishloqlarda kimdir ko'chat o'tkazayotganini kuzatasiz. Mazkur tumanda mehnatkash dehqonlar juda ko'p. Ular o'z xonadonlarida issiqxonalar barpo etib, ularda turli mahsulotlarni yetishtirishmoqda. Gulmiroxon sizga aytgan o'sha fuqarolar tomonidan yaratilgan issiqxonalar shu yerda. Mana fuqarolarimiz ertangi karam mahsulotlarini yetishtirish uchun bugundan ishni boshlashgan. Mana siz bilan biz hozir Dalvarzin fermerlar uyushmasidagi Oltin Vodiy mahallasidamiz. Oltin Vodiy mahalla fuqarolar yig'ini raisi Jurayev Sharofiddin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shukr. Rahmat. Bizning hududimizda 3680 ta aholi bor. Bizda qiladigan ishlarimiz asosan dehqonchilik, bo'limimiz mana shu dehqonchilik bilan ro'zg'or tebratishadi. Ro'zg'or tebratiladi. Mana shu dehqonchilik bilan bola chaqani boqadi. Mana shu asosan bizda aholilarimiz mana issiqxonalar bilan tirishchilik qiladi. Mana shu issiqxonalardan kelgan daromadlar bilan mana hozir biz bu issiqxonalarni dekabr oyida boshlaganmiz. Urug'larni sevib bularni urug'ni sevib mana bir oy davomida uni yetishtirdikda mana agrotlarga chiqardik, plyonkalarga oldik. Mana shuni orqasidan bo'limimiz hech qachon yurtimiz, bo'limimiz hech qachon kam bo'lgani yo'q. Mana shu xalqimiz mana shu dehqonchiliklarda orqasidan mana uylar qilyapti, to'ylar qilyapti, mashinalar olyapti. Mana shu bo'limimizda 3680 ta aholi bo'lsa, hammasi mana hozirda mana dehqonchilik bilan band. Bizda bo'limda jinoyatchilik yo'q. Hamma mana shu yoshligidan mana shu dehqonchilik bilan o'sib o'rib, mehnat bilan chiniqqan. Mana shu mehnat qilib hech qachon kam bo'lmaganmiz. Bizdan oldin ota-bobolarimiz qilgan, hozir biz ham shu dehqonchilik bilan mana kun kechiryapmiz. Sharofiddin aka, mana shu katta yerlardan unumli foydalanayotgan shu dehqonimizning o'zlari qayerda? Ular bilan tanishtirsangiz. Mana biz mana shu hozir kirib kelganimiz Qurbonov Ma'mun akani xonadonidamiz. Mana tiplitsalarni qilgan o'zlari ish bilan bandlar. Mana yuringlar, biz borib mana ko'ramiz. Ish jarayonini guvohi bo'lsak, ha? Ish jarayonini guvohi bo'lamiz. Ma'mun aka, dehqonchilik bilan qachondan beri shug'ullanasiz? Dehqonchilik bilan nima deymiz? Ancha yillar bo'lib ketdi. Hozir yoshi 60 ketadigan bo'lsa, ota kasb desak ham bo'ladi. Bizda dehqonchilik eng birinchi kasbimiz dehqonchilik. Mana shu issiqxona haqida ham gapirib o'ting. Bu yerda hozir adashmasam karam ekilgan-a? Nima uchun aynan karam ekilgan? Uning hosili qanday bo'ladi? Endi karamni ekishdan maqsad karam biz sharoitimizga mosroq. Biz yilda yilga mana shu karamni ekmay, bu yilga bultur 1-2 yildan beri men issiqxona qildim. Gul karam ekdim men. Bultirlari bodring ekdiganda yu joyda ham almashlaymiz-ku. Har xil qilamiz. Mana bu oddiy karam bu, yumaloq karam. Mana buni urug'ini olib o'zimiz alohida ko'chatxonamizda yetishtiramiz. Avval sepib, donalab ekib, aytaylik bir oy mobaynida katta bo'ladi, uni yana yerga qilamiz, boshqa joyga siraklashtirib ekamiz. Shunaqa tayyor ko'chatni keyin mana ekamiz. Buni ham qishki yanvar oyining o'rtalaridan boshlab o'tkazgan edik. Hozir bu karam qachon tayyor bo'ladi? Qaysi oyda? Hozir bizda mana bu gul karamimiz ekib qo'ygan, ko'ryapsizlar, katta bo'lib qoldi. Meni mo'ljalim aprelda shu o'rtalariga tayyor bo'ladi. Bu gul karam uchun, oddiy karam uchun parvarish e'tibori bir xil bo'lsa kerak. Endi deyarli bir xil, deyarli bir xil. Vaqtida shu shabada qisiq berib, suvini berib, tagini yumshatib, shunaqa qilib qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Faqat bizda endi nima deydi, issiqlik bilan isitilmagan bo'lsa ham mutada. Ha, nima qilib ayiqlamiz? Termos deyiladi mana. Bizni begovatda shabal ko'p bo'ladi. O'shanga
qarshi desagan bo'ladi, bir tomonda shamol tomonni to'sganman devor bilan mana. Demak, shamoldan himoya qilish uchun shamoldan shu nima deydi, plyonkaga juda qattiq ta'sir qiladi-da shamol. Birinchi navbatda yerda ekinga tayyorlash, unda o'sha bo'sh yerda iloji boricha nima qilamiz? Oldin nimani to'shaymiz, shu mahalda o'g'itdi, keyin ag'daramiz. Ag'darib endi o'g'itlab degandagi bir oy orasida o'sha dam olinadi yer. Dam olgandan keyin mana ikki araq agatlarni olib turib, mana shu yerda yanvar oyini o'rtalarida mana shu ko'chatni ekishga boshlaganmiz. Bir oy bo'ldi ekilganiga. Aprel o'rtalarida hosilini kutyapsiz. Xolasa. Agar sir bo'lmasa, qancha daromad qilishingiz mumkin? Endi yaxshi bo'ladi degan umiddamiz, yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Ma'mur aka, qancha tomorqingiz bor? Men tomorqam 15 sotik agrodim bor. Men qurilishlardan tashqari 15 sotik bor. Shu yerga mana hozir ochiq maydonga ham ekkanmiz. Karamdi mana bu yerda aytaylik ozgina 1.5 mingta gul karami teplitsa deyish issiqxonada. Demak, bo'sh yerlardan unumli foydalana olgansiz. Foydalanishga harakat qilamiz-da. Endi foydalanib tashab. Bu ishlarning hammasini oilaviy bajarasiz-a? Albatta oilaviy bajaramiz. Endi bir kishi bilan baribir qiyin-ku. Endi mehnatni shu yoshli yosh bolalarimizgacha shu yoshligidan mehnat ko'rgatamiz. Haliga aytadiku, ot o'rnini toy bosadi. Ana shunaqa bizda shunaqa biz ota bobolarimizdan mehnat qilib kelgan orqasidan bizdan keyingilar ham o'shanaqa. Buni ham Xudo bersa ko'proq bo'lsin. 5-6 million, 10 million bo'lsa endi to'y qilamiz. Mana nevaralar yugurishib yuribdi ularni. To'yini qilamiz. Halol mehnat bilan topilgan pul hamisha barakali bo'ladi. Amurjon aka, hosilning mo'l bo'lishi bu mahsulotning o'sha urug'iga, uning turiga ham bog'liqmi? Albatta, karam bo'ladigan bo'lsa, karamni ham o'sha biz harakat qilamiz, o'sha sinalgan, yaxshi, o'sha litsenziyalangan, yaxshi urug'larni sotib olamiz o'zimiz endi. Albatta sotib olamiz-da, o'sha sinalgan urug'ni yilda ekamiz, yaxshi bo'ladi, tonna o'sha nimasidan yaxshi beradi, o'sha mo'ljallangan joyda. Bu doimiy nazoratda bo'lsa kerak, shu unib chiqib, u hosilga kirgunga qadar. Albatta, biz sovuqdan ham ehtiyot qilamiz, kerak bo'lsa endi damlanib, ichi bekilib ham qolish kerak emas. Hamma tomonlama o'sha yerdagi yosh bolani parvarishlaydi. Bir oy, ikki oy mana shuni tayyorlab qilyapmiz-da. Mana bu ham kun sanaydigan narsa. Bir oy o'tadi, ikki oy o'tadi, keyin biz buni hosiliga intiqlik bilan ayiqlamiz. Sotgan paytda bir xursand bo'lgan bolalar, boyagidek nevaralar shunaqasidan hammasi xursandchilikda bu. Dehqon ikki marta xursand bo'ladi deydi-yu, bir urug'ini ekkanda, bir hosilini olganda deb. Siz xuddi shu vaziyatda, shunday hollarda xursand bo'lar ekansiz. Endi xursandchilik ketsa, endi mehnat qilgandagi mehnat ekib rohatlanganga nima yetsin? Hududda maishiy xizmat ko'rsatish korxonalarining ham turi ortib bormoqda. Shunday xizmat turlaridan biri yangi tashkil etilgan to'yxonalardir. Zero xalqimizning azaliy qadriyatlaridan biri to'y hashamlar hisoblanadi. O'zbegim farzand ko'rsa, yaxshi bir niyat bilan mahalladoshlariga osh bersam, to'y qilsam deb ko'ngliga tugib qo'yadi. Ilgarilari to'y hashamlar xonadonlarda bo'lardi. Bugun xalqimizning og'irini yengil qilish uchun mahalla markazlarida tadbirkorlar tomonidan zamonaviy to'yxonalar qurilgani yaxshi bo'ldi. Gulmiroxon, o'zingizga ma'lum, bugungi kunda xalqni ijtimoiy ahvolini yaxshilash borasida juda katta ishlar amalga oshirilmoqda. Mana shunday ishlardan bittasi bu tumanimizda to'yxonalarni qurib, shu xalqni ko'p kuni og'ir ishlardan qutultirish. Judayam chiroyli, judayam hashamdor, judayam nafis. Ha, menga judayam yoqdi bu to'yxona, ayniqsa bu yerdagi shart-sharoitlar judayam yoqdi. Kelinglar, mehmonlar, kelinglar. Assalomu alaykum. To'yxona boshqaruvchisi Jaloliddin. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, sizga salom aleykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? To'yxona haqida qanaqa fikrlar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana Jaloliddin bilan bemalol gaplashsangiz bo'ladi. Jaloliddin aka, to'yxona juda ham chiroyli, juda ham hashamdor. Bu to'yxonani qurishning o'zi bo'lmagandir. Mana shu ko'rib turgan joylaring oldin qurilmasdan oldin tashlangan joy edi. Shuna biz mahalla o'zimiz mahallaga qo'mtamizga borib so'raganimizda, ular bizga amaliy yordam qilishdi. Hokimiyatga chiqib ariza berdik. Mana shu joyni bizga ajratib berishdi. Shundan keyin qurilishlar boshlanib ketdi. Bank filialiga murojaat qildik. Ular bizga kattadan katta yordam qildi. 450 million kredit ajratishdi. Bu qurilish tugagandan keyin yana bordim, binolar hammasini hujjatlarini olib borib taqdim qilib, mana shu uskuna, stol, konditsioner shular olish uchun yana 250 million kredit berishdi. Hozir sekin-sekinda mana to'ylarimiz bo'lib turibdi, Xudoga shukr.
Mana shu majmua qurib ishga tushirilgandan keyin qancha ish o'rinlari yaratildi? Hozirda 20 ta odamni ish bilan ta'minlaganmiz. Mana to'yxonaning o'zida. Mana to'yxonaning old tarafini qarasalaring, tagida do'konlar bor. Ularda ham bir 8 ta 10 kishini ish bilan ta'minlangan. Toshkent viloyati Bekobod tumanidan tayyorlangan ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ko'rsatuv davomida mazkur hududda tadbirkorlarga yaratilayotgan sharoitlar, aholini muqim ish bilan ta'minlanishi, oilaviy biznesning rivojlanishiga katta e'tibor qaratilayotganiga guvoh bo'ldik. Hozir biz xalqimizning to'y-u tantanalari, quvonchli kunlari o'tkaziladigan to'yxonadan turib, ko'rsatuvimizga yakun yasamoqchimiz. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha, salomat bo'ling.